Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari, bizni kuzatib boruvchi kuzatuvchilar. Toshkent shahri Izza bozori oldida joylashgan agrotexnika do'konimizda обзор lar davom etamiz. 7 ot kuchli eng ходовой motobloklarımizdan biri keldi. Ya'ni Kentavr firmasiga tegishli, sotuv bo'yicha ham eng ko'p sotiladigan, hozirgi kunda eng sifatli brendlardan biri Kentavr zavodda ishlab chiqarilgan benzinli 7 ot kuchi motoblogimiz kelgan. Sizlarga to'liq ma'lumotini berib, narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Narxlari скидка ga tushgan. Boshqa joylar bilan bemalol solishtirib ko'raverasizlar. Narxlarni, xudo xohlasa, sizlarga yoqadigan narx aytamiz. Xo'p, manzilimiz Toshkentda. Доставка lar faqat Toshkent shahar ichida tekin, bepul. Viloyatda olmoqchi bo'lganlarga Isuzu стоянка larigacha aytilgan narx ichida olib chiqib beramiz. Xohlaganlarga упаковка holatda, xohlaganlarga tayyor qilib, mana shunday terib ham beraveramiz. Kentavr brendi. Bizni do'konimizda bitta motoblok emas, boshqa texnikalarni ham topishlari mumkin. Оптом narxlarda Karcher, дробилка, suv nasos deysizmi, движок mi, hamma hammasi bor. Kentavr biz o'zimizni brend, birinchi qo'lmiz, Xitoydan прямой olib kelamiz. Hamma narsamiz mana Kentavr. Motorlarigacha bor, запчасть so'raganlarga mana bunaqangi косилка lar, гусеничный motobloklar ham bor. Hammasi Kentavr brendi ostida ishlab chiqarilgan. Дробилка largacha Kentavr дробилка larimiz. Motoblokka qaytadigan bo'lsak, Kentavr brendi Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqariladi, lekin Xitoydan keladi. Ko'pchiligiga Germaniya texnologiyasi desa, германский deb tushunilar ekan. Bunaqa emas, akalar. Texnologiya Germaniya xolos, 100% Xitoyda ishlab chiqariladi. Ko'pchilik o'zimizdan so'rab, германский traktorlaring bormi deb so'rashadigan klientlar ham bor. Германский traktor bo'lmaydi, akalar. Qanaqa nomi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, hozirda texnikalar ko'pi Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan deb yozib qo'yadi, lekin германский bo'lmaydi. 100% Xitoydan keladi. Shuning uchun adashib qolmanglar. Boshqa joyda германский deb haligi aldab sotadiganlar ham bor. Германский traktor zo'r bo'ladi, u bu deb qimmat narxda olib qo'ymanglar, akalar. Benzin, 7 ot kuchi, tortma orqali zavod bo'ladi. Benzin baki 3 litrli, расход i нагрузка da 1 litrgacha yetishi mumkin. 800 gramm 1 litrgacha расход qiladi. Qatorlar ichini kultivatsiya qilishda, chopi qilishda, тележка qilishda, тележка da ham aravada sudrasangiz bo'laveradi. Bemalol ish beradi. Масляный filtr, filtrlari tortma orqali zavod bo'ladi. Kentavr brendi. 3 xil rangi bor. Kimga qanaqa rangi ma'qul kelsa, olishlari mumkin. Ремень siz, без ремень, kardanli variantidan. Скорость lari temirli скорость, oldiga ikkita, bittadan задний скорость lari bor. O'chirib yoqadigan knopkalariga ham bitta ahamiyat berasizlar. Temirdan qilingan. Bu солярка motobloklarda shunaqa bo'ladi. Gaz troslari ham полный plastmassa emas, temirdan. Anaqangi o'chirib yoqadiganlari ham полный temir, uni qistirib qo'yiladi. Biladi, ishlatganlar biladi juda ham yaxshi. Plastmassa emas, hamma yo'g'i temirdan ishlangan. Aytib o'tganimdek, скорость lari oldiga ikkita, bittadan задний скорость lari bor. Коробка lari ham o'sha sifatli коробка lardan qo'yilgan. Ko'rishlari mumkin. 950 lik. Mana. Model 950. Xo'p, balonlarning orasi 60-70 agatlarga bemalol tushadi, ya'ni регулировка qilsa bo'ladi. Orqasida стойка lari ham bor. ВОМ lariga bitta ahamiyat berasizlar, temirli albatta. Bunga ko'pchilik so'raydi, жатка o'rnatsa bo'ladimi deb. Жатка o'rnatib bo'lmaydi, akalar, bunga. Bunga suv nasos qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p, keyingi masala, dori apparat, Karcher sistemalari bor. Mana bunaqangi Karcher apparatlarini ulasa bo'ladi. Shunaqa narsalarni установка qilsalaring bo'ladi. Коробка sini mana seriya nomerlari originalligini isbotlaydi. Hammasida бирка sida bor bunda. Xo'p, komplektida 4 qatordan 8 qator frezalari qo'shib beriladi. Narxlari bomba narxda. Kimga qiziq bo'lsa, atrofda германский deb 4 million, 4,5 million so'mgacha sotilib turgan ushbu motobloklarni bizni do'konimizdan atiga 2 million 900 ming so'mdan kelib xarid qilsalaring bo'ladi, akalar. Narxlari juda ham chiroyli chiqqan. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Aytganimdek, 2 million 900 ming so'm, 3 million ham emas, sizlarga 2 million 900 dan qilib beramiz. Komplektida frezasi bor. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringlar. Viloyatdan olmoqchi bo'lganlarga, aytib o'tganimdek, Isuzu Petakkacha olib chiqib beramiz. Yengil mashinaga упаковка holatda olmoqchi bo'lganlarga коробка da ham bor. Yengil mashinaga ham bemalol sig'adi. Shoshilib qolinglar. Tirikchilikka, оптом ga foydalanaman deganlar akalarimizdan bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Birinchi qo'limiz, buni o'zimiz olib kelamiz, birovdan olib sotilmaydi. Bemalol eng arzon narxlarda, birinchi склад narxlaridan kelib, оптом ga bundan ham tushirib beramiz, ya'ni скидка qilib beramiz. Bemalol kelib xarid qilsalaring bo'ladi. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib qo'yamiz, akalar. Ishlash jarayonlarini kanalimizga qo'yganmiz. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga rahmat e'tibor uchun. Salomat bo'lasizlar.